27-chiroyli oyat bor. Agar Olloh bandalariga rizqni keng qilib qo'ysa, albatta ular yer yuzida haddan oshib qoladilar. Lekin Olloh o'zi xohlaganiga o'lchov bilan beradi. Albatta u bandalaridan o'ta xabardor va ularni o'ta yaxshi ko'ruvchidir. Bu chiroyligina oyatdan saboq: ruhan va aqlan tayyor bo'lsangiz, rizqni ham yaratgan beradi. Rizq bu moddiyat, pul, anu raqam haqida emas. Ichkarida tayyor bo'lsangiz agar, ichkarida o'zingizni yo'qotib qo'ymasangiz, ichkarida boy bo'lganingizda o'zingizdan ketib qolib, odamlarni tanimay qolib, odamlarni yaxshi yomonga, boyu kambag'alga ajratib, Ollohni tanimay qolmasligingiz uchun ham sizni Olloh bundan hozir asrab turibdi. Ichkarida inson qancha ilmini kengaytirsa, iymonini kengaytirsa, kuchaytirsa, ana o'shanda unga rizq ham sekin asta o'zi kerakli.